Hamma-hammaga assalom, bolalar, bilan man Kayro X. Bugungi yangigina videomga xush kelibsizlar va bu mening birinchi videom bo'lib qoldi. Oldingi videolarimni maxfiylashtirdim. Chunki ko'pincha hamma videom shuning uchun boshidan boshladim. Xo'sh, bugungi videomizda biz YK Bot o'yinini o'ynaymiz. Yangi sketcha bu. Akkaunt ochdim. Tezda kanalga tushib obuna bo'lib qo'ying. Sentyabr, ya'ni 28 sentyabr mening tug'ilgan kunimgacha biz Kairovexdan o'tib ketishimiz kerak. Ha, shu to'g'ri tushundingiz, Kairovex. Ha. Hozir o'tib ketishimiz kerak. Buning esa faqat bittagina iloji bor. Sizlar shu videoni tagiga tushib bittagina подписка bosing va like bossangiz bunday videolar chiqishi oson bo'ladi. Ha, men bu yerda ozgina kuchayib qo'ydim. Videoni yozib olish esimdan chiqib ketibdi. O'zi video olmoqchi edim. Ну, kuchayib qo'ygandan keyin esimga tushib qolsa bo'ladimi? Shuning uchun mablag'ni ham max qilib qo'ydim deyarli. Lucky. Mana bularni ham max qildim, faqat menga 500 million kerak. Buni ham max qildim. И, короче, o'yin qoidasi mana shu klaviaturani, oho, mana shu yo'lakni oxirigacha deyarli olib borish kerak. Rebirth payti ham kelibdi, rebirth qilish kerak. Rebirth qilsam ekan, obunachilar. Rebirth qilsam kuchaytirganlarimni boshdan boshlayman. Qani 3 millionlik to yaxshi. Ajoyib bo'ldi. Mayli, agar siz pastga tushib tezda like bosib qo'ying, men esa rebirth qilaman. Qani 3 2 qani tezroq bosing. 1 bosgan bo'lsangiz hammangizga rahmat. Biz 50 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Xo'sh, unda rebirth. Vatacha va rebirth qildik. Mana menda hozir 0 pul, maxlar ham yo'q. Hattoki mana bular ham max emas. Hech narsa, hammani boshdan boshlaymiz. Faqatgina mana bu klaviaturalar qoladi va mana endi deyarli 20 million bo'ldi. Va bo'lib bo'ldi. Xo'sh, qancha pul yig'ilib qolibdi? 30 millioncha bo'libdi. Xo'sh, ketdik unda. Mana bundoq qilamiz. Voy max. Bo'ldi, hammasini sotib oldik. Endi bularni tezligini oshirishimiz kerak. Tezligini oshiramiz. Mana shu o'rtadagi worker speed tezligini oshirdik. Tezligi menimcha buni ham yo'q max qilolmadim. Va bu pul kelishi. Xo'sh, buni ham kuchaytiramiz, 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 kuchaytiramiz. Yetmadi, kuchaytiramiz, kuchaytiramiz. Aha. Xo'sh, bu do'stlar, bu birinchi qism bo'lib qoladi, chunki bu yo'lakni oxirigacha men video qila olmayman. Ayniqsa YouTube'da 15 minutdan ko'p video qilish uchun telefon raqam so'raydi. U qiladi, bu qiladi. Men telefon raqamim bunga to'g'ri kelmaydi. 1 soatlik videodan ham oshib ketishi mumkin. Shuning uchun qism-qism ularning hammasini chiqaraman. Va qaranglar, menda 3 milliard pul bo'libdi. Mana bu chetda, mana chetda. Mana bu, ha, bu Lucky. Zo'r keyboard, ya'ni klaviatura tugmalari tushishi ehtimoli. Mana bu esa Necha sekundda tushishi, buni ham kuchaytirish kerak. Buni max qildik. Buni menimcha ikkitagacha kuchaytiramiz. Uchta, oho, bu juda 3500 milliard bo'lib ketadi. Shuning uchun, xo'sh, bizga 500 milliard kerak buni kuchaytirish uchun. Bu max emas u, ammo biz juda tezkor qilamiz. Bunisini max qildik. Xo'sh, короче, yana biz nima qilsak bo'ladi? Biz mana bu sotuvchi aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, uydagilaring yaxshimi? Uydagilaring yaxshi, sog' omon yuribdimi? Ha, rahmat. Bizga mana kerak, buni tezligi va mana bu pul kelishi. Pul kelishini kuchaytirdik. Xo'sh, qani omad, omad 21. U ay, mana bu kerak, bu kerak, bo'ldi, boshqalar kerak emas. Ha, xo'sh. Bizga ozgincha pul kerak bo'ladi. Tonggacha biz boshqalarning bazasini qurib kelamiz. Boshqalarning bazasini quramiz. Qani biznikidan zo'r bormi? Aha. Xo'sh, ozgina. Hoppa. Xo'sh, qani u. Uhu. Ha, to'g'ri, bu do'stlar, o'ylaganingizdek hamma bazasida mana bu yerda o'rta qismi juda eng zo'r bo'ladi. Chunki ha, menimcha bundan kuchli, ammo men hali Rebirthni ikkinchi qatlamni ochmaganman. Deyarli ochmadim. Xo'sh, настройка ni taxlab olay. Настройка ni taxlash kerak. Ozgina eshitilmayapti ovozlar. Xo'sh, settings. Men ovozini qani, yo'q, mana bu bizga yetadi. Bo'ldi. Endi qildik. Oho, 20 milliardcha yig'ilibdi. Xo'p. Eng ko'p vaqt o'ynaganlar 5 soat o'ynabdi. Ha, u kim? Menimcha men endigina 1 soat o'ynagan bo'lsam kerak. Qani men bu yerda? Men bu yerda qani? Xo'sh, o'zimizni izlab ko'ramiz. Men videoni, menimcha men juda, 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 juda pastdaman. Men o'zimni 1 soat o'ynadi desam, hattoki men bu yerda yo'qman-ku. 18. Mayli, menimcha bu chiqib ketganimdan so'ng ko'rinadi. Ha, mayli, bu bizga kerak emas. Nima keycaps? Oho, 11 million to'qqiz. Wow, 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 mana bularga qaranglar, короче. Ketdi, ketdi, jigar, uy quramiz degan bitta. Mana bu nima? Nima bu? Ha, mana o'ylabman, mana bundoq ko'rinadi. Boshqacha. Xo'sh, endi biz o'z bazamizga boramiz. O'zimizni bazamizda esa shu bizni baza edimi? Ha, bu bizni bazamiz. Xo'sh, mana bundoq olamiz. Ha, bu uchun rebirth qilgandim-a? To'xta, rebirth qilishdan oldin kuchaytirib ozgina kuchayib ketaylik. Oho, ana max qildik bolalar. 1000x bu degani bilasizlarmi? Bizga mana bu keyboardlardan chotki tushadi. Aytyapman-ku sizlarga, chotki tushadi, ammo ba'zi-ba'zida tushishi mumkin. Bizda indeks esa qani? Indeksni hozir men sizlarga boshdan ko'rsataman. Mana default, yellow, tree, grass, bu oddiylar. Keyin mana bular minglik va mana bular million, milliardli. Menda esa bir qanchadir trillionli, qanchadir bor. Va mana million tushyapti. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Bu yana bitta rebirth qilsak, menimcha, mana bu yerni ham o'tamiz. Mayli, rebirth qilamiz. Xo'sh, rebirth. Xo'sh, rebirth bo'ldi. Endi bu yerda ozgina yurish kerak. Topilmi bu yerda? Bo'ldi. Endi ishlalaring. Ishla hammang, ishla, xo'sh. Open upgrades. Mana. Hop. Ohom. Kuchaytirdik, kuchaytirdik, kuchaytirdik. Короче. Bolalar, menimcha videoni shu joyda to'xtatsak bo'ladi. Yana keyin YouTube'ga tasdiqlab, yana nimalar. Mana buni aytgancha rebirth qildimi? Ha, yana nimalar keyin kelmasin, shuning uchun tinchgina videoni qilib qo'ygan yaxshi. Mayli, unday bo'lsa hammangizga xayr deb qolamiz. Qani gapirchi, gapir. Hammangizga xayr. Pastga tushib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.